Hurmatli bosh kotib janoblari, hurmatli delegatsiya rahbarlari, xonimlar va janoblar. Butunjahon turizm tashkiloti bosh assambleyasi 25-chi sessiyasining ochilish marosimida barchangizni samimiy qutlashdan baxtiyorman. Tashkilotimizning yubiley yig'ilishi Buyuk İpak yo'lining durdonasi, yangi O'zbekistonning yirik sayyohlik maskani bo'lgan ushbu qadimiy shaharda o'tkazilayotganini chuqur ramziy ma'noga ega albatta. Jahon sivilizatsiya chorahasida joylashgan bu betakror shahar asrlar mobaynida sharq va g'arb o'zaro bog'laydigan savdo ilm-fan va madaniyatning chinakam markazi bo'lib kelgan.